Husanov haqida shoshilinch xabar. Assalomu alaykum, rasmiy xabarlar olami kanalimizga xush kelibsiz. Manchester City klubining fan akkaunti Gvardiola Husanovni zaxirada qoldirayotgani haqida hazil post joyladi. Ushbu post Real Talk Manchester City X sahifasida joylandi. Postga ko'ra, mart oyidagi mashg'ulotlardan birida Gvardiola Husanovni quchoqlab, "Sen chempionsan" degan. Husanov "Sen ham chempionsan" deyishning o'rniga "Shampunsan" deb yuborgan. Gvardiola esa buni Kaliki uchun ustidan kulish ma'nosida qabul qilgan va zaxira o'rindig'iga mixlagan. Vaziyatga Ruben Diash aralashib, Husanov ingliz tilini bilmasligi uchun adashib ketganligini aytgan. Ammo bu murabbiyni fikridan qaytara olmagan. Ma'lum bo'lishicha, bu voqea umuman sodir bo'lmagan. Bu shunchaki klub muxlislarining shampun mavzusidagi hazil rubrikasi va bu rubrikani Husanovdan ham davom ettirilgan. Avvalroq bu yo'nalishdagi hazil klubning bir qancha futbolchilarida qo'llangan. Misol uchun, Leroy Sanega ham shampun mavzusida hazil qilgan. Tezkor va so'nggi xabarlarni rasmiy xabarlar olami kanalimizda kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling.